Assalomu alaykum. Yillar o'tgani sari bebaho ne'mat. Mustaqillikning xalqimiz hayoti, mamlakatimiz taraqqiyotida tutgan o'rni ortib boryapti. Bugungi yurtdoshlarimiz vatanimizning ertasini, uning xalqaro maydondagi obro'-e'tiborini yaqqol his etmoqda. Ana shunday muqaddas vatan tinchligi himoyasida turgan sher yuraklar haqidagi vatanparvar ko'rsatuv, ya'ni efirda bugungi ko'rsatuvimizda. Havo hujumidan mudofa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligi mutaxassislari ishtirokida navbatdagi amaliy mashg'ulot o'tkazildi. Men g'olib shiori ostida o'tkazilayotgan musobaqalar qizg'in tus olmoqda. Mudofa vazirligi harbiy qism va muassasalarida o'tkazilgan qurol-yarog' va harbiy texnikalar ko'rgazmasi askarlarda katta taassurot qoldirdi. Yurt o'g'lonlarining kasbiy tayyorgarligi amaliy mashg'ulotlar orqali sinovdan o'tkazildi. Bilim va ko'nikmalarni oshirish va mustahkamlash tizimli yo'lga qo'yilgan ustoz-shogird an'analari. Bugun ana shu jihatlar Mudofa vazirligiga qarashli bo'linmalarda o'tkazilayotgan o'quvlarda o'z aksini topyapti. Mavzuni havo hujumidan mudofa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligi tomonidan tashkil etilgan amaliy mashg'ulot bilan davom ettiramiz. Parvozdan oldin tegishli vazifalar va ko'rsatmalar muhokama qilinadi. Shundan so'ng uchuvchilar darhol topshiriqni bajarish uchun shaylanadilar. Bir necha daqiqada yong'in o'chog'i mahalliylashtiriladi. Mashg'ulotlar davomida yosh uchuvchilar ham ishtirok etishdi. Qo'yilgan topshiriqqa ko'ra har qanday sharoitda, shu jumladan noqulay ob-havoda uchish, yuklarni tezda yetkazish va yaralanganlarni evakuatsiya qilish lozim. Vertolyot ekipajlari har qanday murakkab va qiyin vazifalarni bajarishga ham tayyor. Bunday sharoitlarda aniq, qisqa fursatlarda kechikmasdan harakat qilish talab etiladi. Vertolyot havodan turib 2,5 tonnagacha suvni qabul qila oladigan maxsus moslama bilan jihozlangan. Vertolyot katta miqdorda suvni olib uchgan paytda ekipajning har bir a'zosi o'z vazifasini aniqlik bilan bajarishi har qachongidan muhimdir. Chunki kuchli shamol qo'shimcha muammolar tug'dirmasligi uchun aniq hisob-kitob qilish kerak. Hal qiluvchi jarayonlardan biri 100 metr balandlikdan suvni aniq to'kishdir. Uchuvchilar qiyin sharoitlarda yong'inlarni o'chirish vazifasini bajarmoqda. Garchi mamlakatimizda yong'inlarni o'chirishda vertolyot aviatsiyasi yordamidan ko'p foydalanilmasa-da, ammo harbiy uchuvchilarimiz bu borada yetarli tajribaga egaligini isbotlashdi. Yaqinda Surxondaryoda bartaraf etilgan yong'in ham fikrimizga misol. Hozirgi kunda harbiy qismlarimizda o't o'chirish uskunalari bilan har bir texnikalar ta'minlangan va bu vazifalarni kechay kunduz bajarishga har bir harbiy qismlar tayyordir. Surxondaryodagi tog'li hududlarda biz uchuvchilar berilgan vazifani 8 soat ichida vertolyotlar bilan yong'inni bartaraf etdik. Bu vazifalarni bajarishimizdan asosiy maqsad yosh uchuvchilarimizni professional tayyorgarligini yanada rivojlantirib, ularni o'z vazifalarini astoydil bajarishga yo'naltirilgan. Olov o'chirish vazifalarida nafaqat uchuvchining o'zi, balki vertolyot ekipaji birgalikda ishlashi juda zarur. Mashqimizning eng qiyin qismlaridan biri bu suv havzalaridan suv olish hisoblanadi. Chunki u vaqtda vertolyotni muallaq bir joyda ushlab turish kerak bo'ladi. Ekipajlar birgalikda suv tashish moslamasi bilan olov o'chirish vazifasi faol darajada bajarildi. Yangi ko'nikmalarga ega bo'lgan yosh uchuvchilar samolyotda navbatdagi vazifalarni bajarish uchun aerodromlarga yuboriladi. Jangovar vzvod yili doirasida yurt himoyachilari o'qib o'rganib, dala o'quv mashg'ulotlarida bilim va mahoratlarini oshirishmoqda. Janubi-g'arbiy maxsus harbiy okrugi matbuot xizmati ijodiy xodimlari ham ana shunday jarayonlardan lavha tayyorlashdi. Milliy armiyamiz mudofa salohiyatini mustahkamligi harbiy xizmatchilarning jangovar shaylik darajasiga bog'liq. Shu bois ham bugun vatan himoyachilari kunu tun malaka va tajribalarini oshirish yo'lida jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlarini olib bormoqda. Janubi-g'arbiy maxsus harbiy okrugi Muborak dala o'quv maydoni. Bu yerda yurt o'g'lonlari majmuaviy maxsus taktik mashg'ulotlarni bajarib, jangovar imkoniyatlarini sinovdan o'tkazyapti. Guvohi bo'lib turganingizdek, harbiy xizmatchilar sun'iy va tabiiy to'siqlarni mahorat bilan yengib, qo'yilgan topshiriqni to'g'ri va aniq bajarishga bel bog'lagan.
harbiy xizmatchilar har qanday sharoitda ham jangovar vaziyatlarga tayyor bo'lishi lozim. Shu sababdan ham ayni vaqtda biz karantin qoidalariga qat'iy amal qilgan holda olgan nazariy bilimlarimizni jangovar mashg'ulotlarda amalda bajarmoqdamiz. Biz harbiylar har qanday sharoit va vaziyatda vatanimiz uchun xizmat qilishga doim tayyormiz. Balandlik va botqoqlik, turli devor, aylanma shina, ruhiy tekshiruv, qo'l jangi kabi bir-biridan murakkab to'siqlardan iborat yo'lak vatan posbonlarining nafaqat jismoniy balki ruhiy holatini yanada mustahkamlashda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Aytish kerakki, bu kabi mashg'ulotlar harbiy xizmatchini nostandart vaziyatlarda to'g'ri qaror qabul qilish, belgilangan topshiriqni tez va aniq bajarish ko'nikmalarini oshishga xizmat qiladi. Shunday qilib, real vaziyatlarga yaqin tarzda olib borilgan o'quvlar davomida yurt o'g'lonlari har qanday vazifani bajarishga tayyor ekanini amalda namoyon etdi. Toshkent harbiy okrugi Chirchiqdala o'quv maydonida razvedka bo'linmalari orasida sinov imtihoni orqali shaxsiy tarkibni saralash tadbirlari bo'lib o'tdi. Sharqqa ko'ra harbiy xizmatchilar dastlab 1 kilometr masofaga yugurishdi. Unda yurt himoyachilari o'ziga biriktirilgan qurol, aslaha va boshqa anjomlar bilan belgilangan yo'nalish bo'yicha harakatlandilar. So'ngra uzunligi 50 metrli simli to'siq yo'lagidan yer bag'irlab tirsak bilan sudralib o'tishdi. Bunda yo'riqchi tomonidan o'qotar qurollardan tinimsiz o'q uzilib, unga psixologik zarbalar berib borildi. Keyingi to'siqda harbiy xizmatchi balandlik va botqoqlikdan o'tish to'sig'iga yugurgan holda chiqib, pastdan, ya'ni botqoqdan kechib o'tdi. Shartlar tobora murakkablashib bormoqda. Bunday to'siqlarni o'z vaqtida va betalofat bosib o'tish harbiy xizmatchidan kuchli iroda, kasbiy mahorat talab etadi. Saralash sinovlarida ishtirok etayotgan o'g'lonlar albatta bunday murakkab shartlarni bajarishga jiddiy tayyorgarlik ko'rib kelishgan. Navbatdagi to'siq turli devor deb nomlanib, bunda ishtirokchilar to'siq ustidan qo'l va oyoq kuchiga tayangan holda osilib tushadi va belgilangan tartib asosida harakatlanadi. Barcha shartlar bo'yicha belgilangan umumiy baholash mezoniga ko'ra yo'l qo'yilgan xatolar uchun ishtirokchilar bir ball miqdoridagi ochko yo'qotadi. Shu tartibda harbiy xizmatchilar aylanuvchi shinali to'siq, qo'l jangi, kanalizatsiya to'sig'i, alpinist to'sig'i, dinamik devor, olovli yarim halqa, buzilgan yo'lak, ruhiy tekshiruv to'sig'i, quvurli ko'prikdan o'tish, qo'l mushaklari uchun kuch mashqlari kabi o'nlab to'siqlardan matonat bilan o'tishdi. Ayniqsa, qurshovdan chiqish, pichoq uloqtirish, 100 metrga balonlarni tortib yugurish kabi to'siqlar har bir ishtirokchi matonatining o'ziga xos sinovi bo'ldi. Bu kabi majmuaviy taktik mashqlar mohiyatida axloqiy iroda sifati, jismonan hozirlik, turli nishonlarga aniq va tezkor zarbalar berish ko'nikmasini oshirish kabi maqsadlar yotadi. Bugunning askari zukko, bilimli va salohiyatlidir. U kimga va nima uchun xizmat qilishini yurakdan anglaydi, qalban his qiladi. Muddatli harbiy xizmatga saralash jarayonlaridan muvaffaqiyatli o'tib, askar degan sharafli nomga sazovor bo'lgan o'g'lonlar bugun milliy armiyamiz saflarida o'z yigitlik burchini o'tashmoqda. Kuni kecha ular uchun qurolli kuchlarimizda mavjud qurol aslaha va harbiy texnikalar ko'rgazmasi o'tkazildi. Vatan sarhatlari daxlsizligini ta'minlash, xalqimizning tinch va osuda hayotini saqlashni o'zining muqaddas burchi deb bilgan mart va jasur mana bu o'g'lonlar ayni paytda muddatli harbiy xizmatni ado etmoqda. Sharqiy harbiy okrugi Farg'ona dala o'quv maydonida ular uchun harbiy texnika va qurol aslahalar ko'rgazmasi tashkil etildi. Unda vatan posbonlari qurol yaroqdan foydalanish, qo'llashda nimalarga e'tibor berish kerakligi bo'yicha ma'lumotlarga ega bo'ldi. Shuningdek, shu kuni muddatli harbiy xizmatchilar uchun taktik mashg'ulot bajarish borasidagi usul va uslublar ham namoyish etildi. Aytish kerakki, ishtirokchilar ushbu tadbirda ulkan taassurotlarga ega bo'ldi. Bu kabi tadbirlar yurt o'g'lonlarining qurol-yaroqdan foydalanish, sharafli kasbga bo'lgan qiziqishni yanada oshishiga xizmat qiladi. Yurtimiz, qurolli kuchlarimiz nihoyatda rivojlandi. Davlatimizning himoyasini yana ham mustahkamlayapti. Men bu yigitlarning harbiy xizmatlariga muvaffaqiyatlar tilayman. Markaziy harbiy okrugida ham milliy armiyamiz saflariga qo'shilgan muddatli harbiy xizmatchilar uchun jangovar texnika va qurol-yaroqlar ko'rgazmasi o'tkazildi. Sazaga o'quv mashq markazi va Forish tog' dala o'quv poligonida tashkil etilgan tadbirda dastlab o'g'lonlarga harbiy texnika va qurol-aslahalardan foydalanishda rioya etish lozim bo'lgan xavfsizlik qoidalari yuzasidan yo'riqnoma berildi.
Shundan so'ng muddatli harbiy xizmatchilar o'quv joylariga jalb etildi. O'g'lonlar uchun bu yerda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan harbiy xizmatchilar tomonidan amaliy mashg'ulotlar namoyish etildi. Kuni muddatli harbiy xizmatchilar bilan ilk amaliy mashg'ulot tashkil etildi. Unda yurt o'g'lonlari o'qator qurollardan belgilangan masofadagi nishonlarni yakson etdi. O'rta kapitan Odaskar Vosilov o'qolishini tugatdi. Harbiy xizmatchilar tomonidan bizga qurol aslahalar, texnikalar ko'rgazmalari bo'lib o'tdi. Bularni tomosha qildik va o'zimizga kerakli ma'lumotlarga ega bo'ldik. Bugungi mashg'ulotda biz ilk marotaba quroldan o'q otish mashg'ini olib bordik. Endilikda mana shu harbiy ko'nikmalarni yanada takomillashtirib, xizmatdoshlarim bilan mash bilimlarimizni yanada chuqurlashtirib, sadoqat bilan xizmat qilamiz. Joriy yilda muddatli harbiy xizmatga chaqirilgan askarlarni milliy armiyamizda foydalaniladigan qurol-aslahalar, jangovar va harbiy texnikalar, harbiy xizmatchilarga belgilangan ta'minot me'yorlari bilan yaqindan tanishtirish maqsadida Nukus garnizonidagi harbiy qismlardan birida ham ko'rgazmali o'quv mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. Mashg'ulotlar davomida jangovar texnika, qurol-aslaha va o'q-dorilardan foydalanish, ular bilan muomalada bo'lganda texnika xavfsizligi qoidalariga qanday amal qilish yo'l-yo'riqlari bo'yicha ma'lumotlar berildi. Ko'rgazmada yigitlar dala sharoitida ovqat tayyorlash, harbiy xizmatchilarga belgilangan oziq-ovqat va kiyim-kechak ta'minoti me'yorlari, taom tayyorlash vositalari, aloqa, tez tibbiy yordam ko'rsatish texnika va vositalari, muhandislik qurol va anjomlari haqida batafsil ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Ko'rgazmali mashg'ulot Shimoliy G'arbiy harbiy okrug Nukus dala o'quv maydonida davom etdi. Bu yerda ham muddatli harbiy xizmatchilar uchun o'qotar qurollar va jangovar texnikalardan nishonlarni yo'q qilish bo'yicha ko'rgazmali mashg'ulotlar o'tkazildi. Har bir amaliy ko'rgazmali o'q otish mashqida qurol va harbiy texnikaning qo'llanilishi, taktik texnik tavsiflari hamda boshqa xususiyatlari haqida ishtirokchilarga ma'lumotlar berildi. Shundan so'ng muddatli harbiy xizmatchilar uchun jangovar otish mashqlari amalda ko'rsatib berildi. Ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan yurt himoyachilari o'qotar qurollari, artilleriya, zenit raketa qurilmalari hamda zirhli texnikalarda nishonlarni aniq mo'ljalga olishdi. O'g'ir texnika, yengil texnikalarni o'tishlarini tomosha qildik. Texnikalar yo'qdi bizga. Kelajakda shu texnikalarni o'zlashtirishga o'zimga maqsad qilib qo'ydim. Ko'rgazmali mashg'ulotlardan so'ng muddatli harbiy xizmatchilar birinchi marotaba avtomatdan amalda mashq bajarishdi. 100 va 200 metr uzoqlikdagi ikkita nishon yangi askarlarning amaliy mashg'ulotlarda ilk ko'nikmalarni shakllantirish uchun dastlabki marra vazifasini o'tadi. Mudofa tizimida men g'olib shiori ostida turli musobaqalar, ko'rik tanlovlar o'tkazilishi yo'lga qo'yilganligi o'z kasbining mohir ustasi bo'lgan professional yurt himoyachilarini aniqlash, ular o'rtasida sog'lom raqobat muhitini kamol toptirish imkonini bermoqda. Joylarda o'tkazilgan ana shunday qizg'in jarayonlar bilan siz ham tanishing. Shimoliy G'arbiy harbiy okrugining Nukus dala o'quv maydonida jangovar mashina biatloni musobaqasining okrug bosqichi o'tkazildi. Bunda ekipajlar minali to'siq maydoni, qumli qiyalik, ko'prik hamda boshqa bir qator yo'lda uchraydigan to'siqlardan o'tish va belgilangan nishonlarni yakson etish kabi shartlarni bajardilar. Har bir jamoa 5 kilometr uzunlikdagi to'siqlar maydonini 2 marotaba bosib o'tishi va bellashuv shartidagi to'siqlardan o'tishi kerak. To'siqlardan o'tishda xatolikka yo'l qo'yilgan bo'lsa yoki nishonga talofat yetkazilmasa, unda jamoalar jarima yo'lagi bo'ylab qo'shimcha yo'l bosib o'tishlari belgilangan. Maydonda o'rnatilgan nishonlar mahoratli mo'ljalga oluvchilar tomonidan birin-ketin yo'q qilindi. Ushbu musobaqada Nukus garnizonidan ishtirok etgan kichik serjant
Doston Lutfullayev boshchiligidagi ekipaj 25.36 daqiqa natija ko'rsatib, birinchilikni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Endilikda mazkur ekipaj Mudofa vazirligi miqyosida o'tkazilishi rejalashtirilgan jangovar mashina biatloni musobaqasida Shimoli G'arbiy harbiy okrug nomidan qatnashish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Nukus garnizoni sport bazasida armiya biatloni o'q otish va tosh ko'tarish sport bo'yicha ham okrug miqyosida musobaqalar o'tkazildi. Ta'kidlash joizki, Mudofa vazirligi rahbariyatining tashabbusi bilan joriy yildan e'tiboran vazirlik qo'shinlariga yangicha harbiy musobaqa armiya biatloni kirib keldi. Armiya biatloni o'z ichiga relyefning notekisliklarida yugurish, arqonga osilib chiqish va tushish, granatani aniqlikda uloqtirish, yengil atletika to'siqlaridan o'tish, pichoq otish va kichik kalibrli miltiqdan o'q otish elementlarini qamrab olgan harbiy amaliy sport turidir. Musobaqada ishtirokchilar qurol-aslahalarini taqib olgan holda mashqlarni bajarishdi. To'siqlar bilan jihozlangan jami 3000 metr masofali yo'lakni ishtirokchilar yakka va guruh tarkibida estafeta tarzida bosib o'tdi. Harbiy sohada pahlavonlarni aniqlash va og'ir atletikani targ'ib etuvchi haqiqiy harbiycha musobaqa tosh ko'tarish bellashuvi ham murosasiz o'tdi. 70 va 80 kilogrammgacha hamda 90 kilogrammdan ortiq vazndagi jami 24 nafar azamatlar toshlarni siltab va dast ko'tarish usullarida o'zaro kuch sinashdi. Yakuniy natijalarga ko'ra musobaqalarda eng yuqori ball to'plagan ishtirokchilar yakkalik bahslari bo'yicha hamda jamoaviy tartibda baholandi. Unga ko'ra eng yaxshi natija ko'rsatib, g'olib va sovrindor bo'lgan ishtirokchi va jamoalar Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni tomonidan kubok, diplom, medal va faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi. Birinchi o'rinni qo'lga kiritgan harbiy xizmatchilar keyingi Mudofa vazirligi qo'shinlari miqyosida o'tkaziladigan respublika bosqichlariga yo'llanmalarni qo'lga kiritdi. Jangovar vazifani bajarishda ruhiy tayyorgarlikning o'rni o'ta muhim. Bugungi kunda yurt himoyachilari ham turli mashg'ulotlar orqali axloqiy ruhiy tayyorgarligini oshirib bormoqda. Bu esa har qanday vaziyatda to'g'ri qaror qabul qilish, berilgan vazifani o'z vaqtida va sifatli bajarish imkonini beradi. Tafsilotlar Markaziy harbiy okrug tomonidan tayyorlangan navbatdagi lavhamizdan joy olgan. Harbiy xizmatchi ham ruhan ham jismonan baquvvat, kuchli irodaga ega bo'lishi kerak. Shu maqsadda yurt o'g'lonlari bilan muntazam tarzda nazariy va amaliy mashg'ulotlar olib boriladi. Markaziy harbiy okrugida o'tkazilgan axloqiy ruhiy tayyorgarlik mashqlar dastlab psixolog xurujlarining zamonaviy ko'rinishlari, jang vaqtida yakka va jamoaviy tartibda harakatlanish borasidagi mashg'ulotlar bilan boshlandi. Shundan so'ng yurt o'g'lonlari nostandart vaziyatlarda to'g'ri qaror qabul qilish, ruhiy zo'riqishni matonat bilan yengib o'tish, jamoani jipslantirish, xavfga qarshi mardonavor turish kabi mashqlarda malakalarini yanada mustahkamladi. Mashg'ulotlardan asosiy ko'zlangan maqsad harbiy xizmatchilar orasidagi jamoaviy jipslikni shakllantirish, ularda psixologik barqarorlikni shakllantirish, xizmat faoliyatini muvaffaqiyatli bajarish uchun ularni psixologik jihatdan tayyorlashdan iborat. Bu mashg'ulotlar asosan harbiy xizmatchilar orasidagi konflikt, nizoli vaziyatlarni bartaraf etishga, jamoaviy jipslashtirishga, to'g'ri qaror qabul qilishni o'rgatishga qaratilgan va undan qolaversa harbiy xizmatchilarning intellekt darajasini shakllantirishga qaratilgan. Sazagan o'quv mashqlar markazi. Bu yerda ham bir guruh harbiy xizmatchilar bilan amaliy mashg'ulotlar olib borilmoqda. Guvohi bo'lib turganingizdek, yurt o'g'lonlari axloqiy ruhiy tayyorgarlik yo'lagidan chaqqonlik bilan o'tmoqda. Aytish kerakki, Sazagan o'quv mashqlar markazida barpo etilgan mazkur yo'lak 15 ga yaqin to'siqlardan iborat. Bu yerda harbiy xizmatchilarning nostandart vaziyatlarda mustaqil qaror qabul qilish ko'nikmalarini shakllantirish barobarida tog'li va tog'oldi hududlarda harakat olib borishda o'ziga xos usullarni o'zlashtirishga qo'l keladi. Barcha to'siqlarni mardonavor yengib o'tgan yigitlar otish nuqtasiga yetib kelgach, o'qotar qurollardan belgilangan masofadagi nishonlarni yakson qilishi kerak. Amaliy mashg'ulotlarda har tomonlama toblangan vatan posbonlari bu gal ham barcha topshiriqlarni to'g'ri va aniq bajarib, o'zlarini nimalarga qodir ekanini amalda namoyon etdi.
Mudofaa vazirligi rahbariyati tomonidan harbiy ilm-fanni rivojlantirish, yoshlarning innovatsion loyihalarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Bunda albatta ustoz-shogird an'analari ham muhim ahamiyatga ega. Mavzuni kichik serjant Bekzod Azimov va u xizmat qilayotgan harbiy qism misolida davom ettiramiz. Qashqadaryo viloyatida joylashgan toifalangan obyektlarni qo'riqlash qo'shinlari qo'mondonligiga qarashli harbiy qismda intellektual jihatdan yetuk, har tomonlama salohiyatli yurt himoyachilarini shakllantirishga e'tibor qaratib kelinmoqda. Har qaysi sohada bo'lgani kabi, ustoz-shogird an'anasi malakali mutaxassislarni shakllantirishda katta o'rin tutadi. Kichik serjant Bekzod Azimov ham ustozlari ko'magida yangi bilim va ko'nikmalarni egallab kelmoqda. U doimiy izlanishda. Jumladan 2019-yilda Mudofaa vazirligi qo'shinlari miqyosida o'tkazilgan Techno Discovery festivalida yaratgan ishlanmasi ham ko'pchilikning diqqat e'tiborini tortgan edi. 7 yildan beri qurolli kuchlarimiz safida xizmat qilib kelayotgan Bekzod Azimov ustozi, muhandislik texnik vositalari bo'yicha tajribali mutaxassis mayor Radik Aldarov ko'magida yangilikka qo'l urdi. Bizga yaratilgan bunday imkoniyatlardan unumli foydalanib, ushbu soqchi modelini yaratdim. Ko'rib turgan modelimizda 3 ta kuzatuv kamerasi mavjud bo'lib, bir vaqtning o'zida 3 tomonlama kuzatib, 360 gradusga aylanadi va kuzatuv ishlarini olib boradi. Men albatta ushbu modelni yanada takomillashtirib, ko'proq loyihalar yaratishga o'z hissamni qo'shaman. Innovatsion loyihalarni amalga oshirish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Ushbu sharoitlarda foydalangan holda harbiy xizmatchi kichik serjant Bekzod Azimov tomonidan postlarni kuzatuv ishlarini olib borish uchun innovatsion soqchi modeli yaratilgan. Bunday innovatsion loyihalar qurolli kuchlarimizni professionallik darajasini oshirishga o'z natijasini beradi. Qahramonimizdagi tashabbuskorlik va ijodkorlik xislatlari oilada shakllangan. Chunki Azimovlar oilasiga Kasbi tumanidagi ko'pchilikning havasi keladi. Ushbu oila bir necha bor san'at va kitobxonlik tanlovlarida g'olib bo'lgan. Harbiy sohani tanlagan 3 nafar o'g'li bilan esa ota-ona juda faxrlanadi. 5 nafar farzandimiz bor. Biz mana shu farzandlarimizni yetuk barkamol bo'lib ulg'ayishida dadasi bilan birgalikda qo'limizdan kelgancha faqat yaxshi gaplarni o'rgatib, yaxshiliklar, mehnat qilishni o'rgatib, nazarimda bular kam bo'lishmadi. Akalari qalb amri bilan vatan himoyasiga otlangan paytda Bekzod hali o'quvchi edi. Mana qarabsizki, ikkita o'g'limiz harbiylikdan nafaqaga chiqqan, hozir yana faoliyatini davom ettiryapti. Harbiylarni ko'rib havas qilgan edim. Mana o'sha havaslarim bugun ro'yobga chiqdi. Farzandlarim yuzimni yorug' qilib, shu sohada namunali xizmat qilib kelmoqda. Bekzod jonga akalaridek shu sohada yutuqlarga erishsin. Albatta, bu borada ustozlarning ham xizmatlari katta. Ustozlari kelib bizni xonadonimizga tashrif buyurishadi. Biz bilan suhbatlashib turishadi, biz bundan quvonamiz. Bugun milliy armiyamiz rivojiga hissa qo'shayotgan Radik Aldarov va Bekzod Azimov kabi fidoi harbiylarimizga jangovar xizmat faoliyatlarida yanada yangi marralar tilaymiz. Dunyo hamjamiyati koronavirus pandemiyasiga qarshi uzluksiz kurash olib boryapti. Mamlakatimizda ham ana shu ko'rinmas yo'lga qarshi tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Jumladan, Mudofaa vazirligi tomonidan ham keng ko'lamli dezinfeksiya tadbirlari amalga oshirilyapti. Bugun dunyo hamjamiyati e'tibori koronavirus pandemiyasini bartaraf etishga qaratilgan. Mamlakatimizda ham mazkur muammoni hal etish borasida qator chora-tadbirlar ishlab chiqilib, hayotga tatbiq etilmoqda. Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari ham ushbu global masalada xalqimiz sog'lig'ini himoya qilish uchun munosib hissa qo'shyapti. Maxsus taktik o'quv rejasiga ko'ra, har kuni erta tongdan barcha okruglarda dezinfeksiya ishlari amalga oshirilmoqda. Sharqiy harbiy okrugi qo'shinlarining radiatsion kimyoviy biologik muhofaza bo'linmalari tomonidan ham Namangan viloyati Uchqo'rg'on shahridagi bozorlar, savdo shoxobchalari, mahallalar, aholi nisbatan ko'p to'planadigan joylar tojdor virusga qarshi to'liq dezinfeksiya qilindi. Maxsus taktik o'quv rejasi davomida e'tibor faqat va faqat yurtimizga kirib kelgan koronavirusni oldini olish, uni o'z vaqtida bartaraf etishga qaratilmoqda. Shu bois har bir harbiy xizmatchilar o'z vazifasini to'laqonli ado etib, belgilangan hududlarni sifatli dezinfeksiya qilmoqda. Bu esa fuqarolarning salomatligini saqlashda, ularning osoyishtaligini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega bo'lmoqda.
Shuningdek, Shimoliy-G'arbiy harbiy okrugida ham dezinfeksiya ishlari amalga oshirildi. Tadbir davomida yurt o'g'lonlari joylarda pandemiyaga qarshi dezinfeksiya ishlarini olib bordi. Maxsus taktik o'quvlarni amalga oshirish uchun 20 ga yaqin maxsus texnikalar jalb etildi. Aytish kerakki, harbiy xizmatchilar bilan o'tkazilayotgan kompleks o'quv mashg'ulotlari epidemiyaga qarshi kurashish, mazkur muammoni bartaraf etish, aholi salomatligini saqlash, sanitariya-epidemiolog osoyishtaligini ta'minlashda muhim omil bo'lib xizmat qilmoqda. Dezinfeksiya tadbirlari yurtimiz bo'ylab davom etmoqda. So'nggi yillarda milliy armiyamiz tubdan isloh qilinib, mudofa salohiyatini mustahkamlash borasida tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Qurolli kuchlar tizimida qonunchilikda amalga oshirilayotgan o'zgarishlar, milliy armiyamizda ro'y berayotgan yangilanishlar xususida Oliy Majlis Senatining Mudofa va Xavfsizlik masalalari qo'mitasi a'zosi senator Farhod Boqiyev mulohazalari bilan tanishamiz. Avvalambor Oliy Majlis Senati Mudofa va Xavfsizlik masalalari qo'mitasi a'zosi senator Farhod Boqiyevga minnatdorchilik bildiramiz. Xush kelibsiz. Farhod aka, dastlab so'nggi yillarda mudofa va xavfsizlik sohasida qabul qilingan qonun hujjatlari xususida qisqacha to'xtalsangiz. Mudofa doktrinasi yangi tahrirda qabul qilinganini eng avvalo O'zbekistonni ichki siyosati va tashqi siyosatining umumiy ochiqlik bir prinsipini namoyon etilganligida. Qurolli kuchlar tizimidagi o'sha juda ko'plab ahamiyatga ega bo'lgan qonunchilik normalarini demak takomillashishida yoshlarni vatanga sodiqlik ruhida tarbiyalanishi mana shu islohotlarni bir samarasi bir natijadorligini mana shu yerda qarash mumkin. Harbiy qismlarda, muassasalarda bo'lasiz. Armiya va xalq yakdil degan tushuncha hayotimizda qanday o'z ifodasini topyapti? Haqiqatda bugun armiya va xalq birdamligi bugun O'zbekistonning har bir fuqarosi yurakdan sezib, ko'zi bilan ko'rib turibdi. Xalqning farzandlari, o'sha yoshlar borib, qo'li bilan ushlab, ko'zi bilan ko'rayotganligi ularning shu yuragida o'sha vatanparvarlik tuyg'usi, kelajakda yurtga xizmat qilish hissi, kayfiyati mushta kelgandan darak beradi. Birgina Mudofa vazirligi harbiy xizmatchilarini Sirdaryo viloyati Sardobada yuz bergan favqulodda vaziyatda ko'rsatgan jasorati ham mana shu siz aytayotgan armiya va xalq birdam, yakdil degan tushunchalarda bir yaqqol ifodasi. Men o'zim sirdaryolikman. O'zim yurakdan, ko'zim bilan, qalbim bilan ko'rib turdik mana shu jarayonlarni. Bugun armiya o'sha har birta davlatni, har birta xalqni hayotida qanchalik muhim ahamiyatga ega ekanligini bugun mana shu sinovli paytlarda u yana bir marta o'zini yaqqol ifodasini namoyon qildi. Mana yuqorida ham aytdik, bugun armiya haqiqatan kirib bordi. Qurolli kuchlarimizni taraqqiyoti uchun xizmat qilayotgan yana bir jihatni tilga olib o'tish joiz deb hisoblayman. Ya'ni bular harbiy ma'muriy sektor. Avvalo harbiy ma'muriy sektorlarni tashkil qilishni zaruriyatiga biroz to'xtalib o'tmoqchiman. Birinchidan harbiy okruglar va joylardagi davlat hokimiyati organlari o'rtasida o'zaro hamkorlik biroz chegaralangan edi. Bu hamkorlikni natijadorligi faqatgina o'sha oddiy qilib aytganda armiyaga kuzatish, armiyadan o'sha kelganlarni kutib olish va bayram tadbirlarida ko'rinardi xolos. Ikkinchidan esa harbiy okrug va qismlarni mansabdor shaxslarini demak xalq bilan muloqoti yo'lga qo'yilmagan. Uchinchidan esa joylarda mahalliy budjet mablag'larini demak o'sha harbiy qismlarda aktual bo'lgan masalalarni yechish masalasida demak aniq bir mexanizmlar yo'q edi. To'rtinchidan eng muhim bir jihat o'sha yuqorida o'sha yagona bir xulosa ham shuki o'sha yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda biroz o'sha chegaralar mavjud edi. Mana shu to'rtta eng muhim xususiyat mana shu harbiy ma'muriy sektorni faoliyati yo'lga qo'yishi bilan bular to'liq hal bo'ldi. Bugun demak joylarda hokimlar harbiy ma'muriy sektorni faoliyati rahbari sifatida o'zini hududidagi harbiy qismlarida demak faoliyatini qo'llab-quvvatlash, ularni yana moddiy ta'minotini, moddiy texnik qo'llab-quvvatlash masalasida ham javobgarlik va mas'uliyati ham kuchaytirildi. Bugungi harbiy xizmatchilarimizning ma'naviy qiyofasiga, bugungi milliy armiyamizning rivojiga qanday baho berasiz? Har qanday davlat avvalo o'sha davlatni qudratini belgilaydigan jihatlar nihoyatda ko'p, lekin shuning ichida eng muhim strategiyani belgilaydigan, eng muhim bir ahamiyat kasb etadigani bu qurolli kuchlar tizimi hisoblanadi. Qurolli kuchlarimiz haqiqiy ma'noda xalqning bir muhabbatini, xalqning ishonchiga erishdi deb ayta oladigan bir darajaga yetdi. Negaki bugun mana shunday tinch diyorda, tinch vatanda
yaşayotganini her bir yurttaşımız yürekten kongi bilen his kılıp, kurup, şükranalik kayfiyatı bilen yaşayıp geliyotganligi harbiy hizmetçilerimizde olup bariyotgan keçeyi kunduz mehnati, hizmeti albatta bir itirofga layık deb o'ylayman. Bugünkü tinchligimiz, barqaror taraqqiyotimizni kafolatini ta'minlaydigan qo'shinlarimiz rivoji uchun xizmat qiladi. Bugünkü mazmunli suhbatingiz uchun Farhod aka sizga katta rahmat. Sağ bo'ling. Rahmat. Yurtdoshlarimiz 2-jahon urushidagi har bir jangda, har bir harakatlarda faol qatnashgan, jumladan Yevropani ozod etish bo'yicha amalga oshirilgan janglarda ham. Kechirasiz, Barnaxon, bizga ma'lumot bersangiz, o'zbekistonliklar Yevropani ozod etish uchun bo'lgan janglarda qanday qatnashgan, qanday qahramonliklar ko'rsatgan? Avvalambor hammamizga ma'lumki, O'zbekiston o'g'lonlari, o'zbek xalqi 2-jahon urushidagi bo'lib o'tgan ko'plab janglarda o'zlarini mardonavor kurashlarini olib borishgan. Yevropa uchun kechgan janglar asosan o'sha 1944-yillar atrofida bo'lib, mazkur janglarda o'sha hammamizga ma'lum Tobrahimov ham ishtirok etadi, hamda halok bo'ladi. Bundan tashqari 8 nafar o'zbek o'g'lonlari 2-jahon urushi qahramoni unvoniga sazovor bo'lishadi. Shuning dek birgina Ruminiya davlatini ozod etilishida ham 2430 dan ortiq o'zbek o'g'lonlari Budapeshtni ozod etish uchun medali bilan ham taqdirlanishadi. Bilasizmi Barnaxon, mana shu eksponatlarni kuzata turib shunaqa fikr o'tdiki, bularning barchasi o'sha yurtdoshlarimizning hayotidan, urush davridagi o'sha tarixdan hikoya qiladi. Bizga mana shu muzey bo'limi haqida ham qisqacha ma'lumot bersangiz. Albatta, biz siz bilan hozir turgan bu bo'limimiz muzeyning 2-qavatida joylashgan bo'lib, respublikamizning barcha viloyatlar kesimida yoritilgan. Muzeyni barpo etilayotganda shu narsaga ahamiyat berildiki, o'sha mamlakatimizning har bir chekka hududlari, har bir viloyatlaridan ishtirok etgan vatandoshlarimizga tegishli bo'lgan mana bu kabi shaxsiy buyumlar, o'sha orden va medallar, bundan tashqari arxiv hujjatlari, ma'lumotlar jamlanib, bir yerda ekspozitsiya tarzida yoritib berishga harakat qildik. So'zimiz avvalda gaplashdik, ko'plab yurtdoshlarimiz Yevropani ozod etish janglarida faol qatnashgan ekan. Mana shu bo'limda ham ularga oid eksponatlar bormi? Albatta, mazkur bo'limimizning deyarli har bitta viloyatlarida o'sha Yevropa mamlakatlarini ozod etishdagi vatandoshlarimizga tegishli eksponatlar bor. Misol tariqasida hozir sizlarga 2-jahon urushi qahramoni O'roz Ilyosov portretini keltirmoqchiman. Ilyos O'rozov aynan Yugoslaviya hamda Vengriya davlatlarini ozod etilishda ko'rsatgan jonbozliklari sabab 2-jahon urushi qahramoni unvoniga sazovor bo'lgan. Toshkent viloyatining Yangiyo'l tumanida tug'ilgan Ilyos O'rozov ham navqiron yigitlik paytida armiyaga chaqirildi va tinchlik, ozodlik uchun jang maydonlariga yo'l oldi. U Boltiq bo'yidagi Yevropa davlatlarini ozod etish uchun janglarda alohida jonbozlik ko'rsatadi. 1944-yilning oktyabr-noyabr oylarida Dunay daryosi bo'ylarida qahshatqich janglar bo'lib o'tgan. Leytenant O'rozovga dushman qo'shinining qarshi hujumlarini qaytarish va Dunay qirg'oqlariga yaqin keltirmaslik vazifasi qo'yiladi. 12-noyabr kuni Dunay daryosining o'ng qirg'og'ida bo'lgan janglarda hamyurtimiz 4 ta hujumni qaytaradi. Yaralangan rota komandiri o'rniga O'rozov boshqaruvni qo'lga oladi va dushmanning 7 ta hujumini qaytaradi. Garchi u ko'plab xalqimiz farzandlari kabi jang maydonlarida jon bergan bo'lsa-da, Ilyos O'rozovning porloq xotirasi boshqa qahramonlar kabi avlodlar yodida mangu qolaveradi. Abdulaziz Yo'ldoshev 1921-yilning 15-sentyabrida Andijon viloyatining Xonobod qishlog'ida tug'iladi. 1939-yil aprel oyida armiyaga chaqiriladi. Keyinchalik Xarkov harbiy piyoda maktabida ta'lim oladi. Ishbilarmonligi bilan hammaning hurmatiga erishgan, aqlu zakovati bilan rota komandirining siyosiy ishlar bo'yicha o'rinbosari bo'lgan andijonlik katta leytenant Abdulaziz Yo'ldoshev 1942-yil iyun oyidan boshlab 2-jahon urushida qatnashadi. Bryansk, Markaziy va 1-Ukraina frontlarida jang qiladi. 1943-yil Desna va Dnepr daryolarini kechib o'tishda andijonlik leytenant Abdulaziz Yo'ldoshev o'zini mart va jasur komandir sifatida ko'rsata oladi. Ovrushda bo'lgan 18 kunlik qattiq janglar davrida azamati jangchilari dushmanga katta talofat yetkazdilar. Tengsiz olishuvda Yo'ldoshev chap oyog'idan jarohatlandi. Biroq u tezda davolanib yana polkiga qaytadi va o'z rotasiga komandirlik qila boshlaydi.
1943 yıl dekabrdan 1944 yıl yanvarigacha Jetomir Berdichev operatsiyasida ishtirok etadi. Nemis qo'mondonligi tomonidan qo'shimcha kuchlar tashlangan Jetomir ostonasida katta leytenant Abdulaziz Yo'ldoshev og'ir yaralanadi. 1944 yıl mart oyida esa armiya safidan zaxiraga chiqariladi. 1943 yil 11-sentyabr sanasida Desna daryosini jang bilan kechib o'tishdi hamda ikkita nemis jangchilarini granata yordamida yo'q qilishda leytenant Yo'ldoshev bevosita ishtirok etadi. Hamda mazkur jangda merganlar ortidan yashirincha sudralib borgan holda undan ortiq nemis jangchilarini asirga olishga muvaffaq bo'ladi. 1943 yil 29-sentyabr sanasida leytenant Yo'ldoshev dushmanning rotasini ajratib olish uchun kechgan ikkita qarshi hujumni qaytarishda hamda o'nlab nemis jangchilarini yakson qilishda ishtirok etadi. Abdulaziz Yo'ldoshev urushdan so'ng Andijon paxta zavodi direktorining o'rinbosari bo'lib ishlaydi. 1968 yil 15-sentyabrda vafot etadi. Vatan ozodligi yo'lida halok bo'lgan har bir o'g'lon qahramondir va ularning nomi tariximiz kitobidan munosib o'rin olmoqda. Mazkur ko'rsatuvimizga yakun yasar ekanmiz. Baxtli kunlar aslo sizni tark etmasin deymiz. Qalbingiz hamisha quvonchga to'lsin. Unutmang, vatan himoyasi ishonchli qo'llarda. Xayr.